Koronavirus infeksiyasi ko'rinmas yov kabi butun dunyoni o'z izmiga solishga urinayotgan ayni paytda yurtimizdagi vaziyat ham qaltis tus oldi. Pandemiya munosabati bilan mamlakatimizda joriy qilingan karantin holatining qoida va me'yorlariga ko'pchilik hamyurtlarimiz tushunib-tushunmay amal qilmayotganliklari ayni haqiqat. Karantin qoidalarining biroz yumshatilishini o'zicha erkinlik deb qabul qilgan ko'plab fuqarolarimiz sharofati bilan koronavirus infeksiyasini yuqtirish holatlari ortib bormoqda. Navoiydagi ijodiy guruhimiz viloyatdagi koronavirusga chalingan bemorlar davolanayotgan shifoxonada bo'lib, vaziyat haqida tahliliy lavha tayyorladi. Navoiy viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi ayni paytda COVID-ga chalingan bemorlarning sog'ligini tiklash markaziga aylantirilgan. Va 220 nafar bemor muolaja olmoqda. Shifoxonadan kuniga 40 nafargacha bemor sog'lom hayotga qaytmoqda. Ammo sog'ayganlardan ko'proq fuqarolar xastalikka chalinib, davolanishga olib kelinayotgani tashvishlanarlidir. Bu dardni yengish oson emasligini uni boshdan o'tkazganlar biladi. Tumov dedim. Uyda davolanib yuraverdim. Hozir uylarga o'g'ri kelgandan keyin keldim-da. Endi davolanyapman. Kasal boshlandimi? Endi ko'rsatish kerak ekan doktorga. Rengga chiqish kerak ekan. Umrimda bunday og'ir kasalga endi yo'liqib turibman. O'zini afsus kerak. Doktorlar nima desa, shu to'la to'kis bajarish kerak-da. Qiynalib yotibsiz. O'zim qiynalyapman. Bo'lsa bolachag'im qiynalyapti. Mana bu ayolda COVID aniqlanib shifoxonaga keltirilganida uning homilasi 30 haftalik edi. Shu yerning o'zida onada kesarcha kesish amaliyoti o'tkazilib, chaqaloq dunyoga keltirildi. Farzandi tug'ruq majmuasiga olib ketilgan ona bolasini tug'ilgan vaqtidagina ko'rganini aytadi. Bir martagina o'sha kesir va kesish jarayonida ko'rdim. Soppa sog'lom ekan. Doktorlar mana ajratishda olib ketishdi. Xudoga shukr, hozir tinimsiz ahvolni so'rab turibmiz, juda ham yaxshi ekan. Maslahat berardim har bitta kishi vaksina olishlarini, davolanishlarini, nafaqat o'zi uchun, farzandlari uchun, oilasi uchun. Baribir farzandingiz bag'ringizga bosolmaslik qiyin bo'lar ekan, shuning uchun ham juda e'tiborli bo'lsin har bitta kishi. Viloyat bolalar yuqumli kasalliklari shifoxonasida ham bugun koronavirusga chalinganlar davolanmoqda. Yoshlik sport majmuasi esa saralash taqsimlash markaziga aylantirilgan. 400 o'ringa mo'ljallangan markazda bemorlarga tasdiqlangan standart asosida muolaja qilish uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Mutaxassislar esa bu yilgi bemorlarda dard o'tgan yili davolanganlardan ko'ra og'irroq o'tayotganini aytadi. Bu yil keladigan koronavirusda o'pkani zararlanish foizi yuqori. 90%gacha ham bizni shifoxonada yotganlarni o'pkani zararlanishi 50%dan kam yo'q. Endi biz ham o'zi 30 kishiga xizmat ko'rsatishimiz kerak. Reanimatsiyonda 30 ta reanimatsiyonga xizmat ko'rsatishimiz kerak. Bugungi kunda shu o'ta og'ir kasallarimiz ko'p bo'lgani uchun boshqa bo'limlarga ham qo'yib, reanimatsiya hisobidan 38 ta shu kecha kunduzda 38 ta bemorga xizmat ko'rsatyapmiz. 38 ta bemorim hammasi og'ir. Agar masalan emlash olib, immunitet hosil bo'lgandan keyin, agar kishilar shtamm tushadigan bo'lsa ham, bizda hozir emlanadiganlar ko'proq o'sha polivalentni emlash o'tkazilyapti. Yengilroq o'tkazadi kasallikni. Bu darajada o'pkani zararlanishi bo'lmaydi. Tan olish kerak. Infeksiyaning avj olishiga ham odamlarning beparvoligi sabab bo'lmoqda. Shuningdek, vaksina najot ekanligini his qilmay, bu borada ham turli mishmishlarni tarqatib yurganlarni qadamda uchratish mumkin. Xastalikka chalinib, hayot uchun kurashayotganlar esa o'z vaqtida emlanmaganidan afsusda. Juda ham yomon. Apparat bilan nafas olish. Har biringlarni qadringlarga yetinglar. Hammadan oilalarni, qo'shnilarni oldinglarda yashayotgan insonlarni qadriga yetishni o'rganinglar. Mana nafas olyapman. Ikkita apparatda. Juda ham qiyin. Fuqarolar, iltimos to'daga bormanglar. Qo'llab-quvvatlab yuringlar. Yomon kasal ekan.